bittasidan olding, Sarvar. Ha? Xo'p, opsam, opsam. Biroz aytmaysanmi? Oppa, ming'ir-ming'ir qilib yana nimalar deyapsiz bolaga? Nimalar deyapsiz bolaga? Nima bo'ldi yana? Ne baqiryapsiz? Bolaga baqirayotganim yo'q. Ko'rmaysanmi? Sumkam oldi. Ya qaysi sumkangiz oldi? Sport zalga tutib boradigan sumkammi? Oppa. O'zimning sumkam yirtilib qoldi. Shuning uchun dadamning sumkalarini olgan edim. Xo'p, opsan, opsan o'g'lim. Biroz aytib qo'ymaysanmi? Voyey, mingta sumkangiz bor. Muncha tarbiya uy soat o'tirasiz. Bolaga tarbiya soat o'tayotganim yo'q. Bolaga tushuntiryapman. Kap-katta bola bo'lib qoldi. Birovni narsasiga tegish mumkin emasligini tushunish kerak. Osmon uzilib yerga tushibdimi debman a? Bo'ldi-da, baqirurmi? Buydi. Gapirib ham bo'lmaydi, ey. Kap-katta bola bo'lib qoldi. Yonini olishni bas qilmaq uni. Nima qilsin? Yirtiq sumka bilan maktabga borsinmi? Olib bering bo'lmasa yangisini. Yoki ta'mirlatib bering eskisini. Menga qarama, Fatuna. Sen hadi bolani yonini olaverma, tushundingmi? Keyin bolani oldida har xil gaplarni gapiravermagin menga. O'zi oxirgi paytda gapimiz gapimizga to'g'ri kelmayapti. Shuni sezyapsanmi? Mana shu qiliqlaring bilan bolani tarbiyasini buzyapsan. Ya Xudoga shukr, men bolaga yaxshi tarbiya beryapman. Qolaversa bolamni tarbiyasi joyida. Alo. Alo. A, assalomu alaykum, Dilbar opa, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Maftunaxon. O. Men bir masalada qo'ng'iroq qilayotgandim sizga. Xo'p. Bugun jismoniy tarbiya darsida o'qituvchimiz Sarvarni tanasida ko'kargan izlarni ko'rib qolibdilar. Shundan xabaringiz bormi? Nima? Ko'kargan? Qayeri? Qayeri ko'karibdi? Xabarim yo'q. Alo. Alo. A, Dilbar opa, qayeri ko'karibdi? Yelkalari, qorin qismlari, nimadingizmi? Yo'q, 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 xabarim yo'q. Men ham bolalar bilan urushtirmikan deb so'rab surishtirdim. Ha, urushmabdim. Yo'q, yo'q, hech kim bilan urushmaganman deyapti. Nima uchun bunday bo'lganini surishtirib qo'yasiz? Biz sizga qo'ng'iroq qilyapman. Aha, xo'p, Dilbar opa, rahmat sizga ham. Albatta surishtiraman. Sog' bo'ling, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling, xo'p. Valaykum assalom o'g'lim. Qani, daftaringni qo'y. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Turchi bola. Ko'ynagingni ko'tarchi. Voy xudoyim. Nega bu yerlaring ko'kargan? Xudo. Kim urdi? Birortasi urdimi? Hech kim meni urgani yo'q. Yiqilib tushdim. Qayerda yiqilib tushasan? To'g'risini ayt. Yolg'on gapirma menga. Hech qachon yolg'on gapirmagansan-a? Agar yolg'on gapiradigan bo'lsang, hozir shifokorga olib boraman. Keyin doktorlar militsiya chaqirishadi, keyin seni so'roq savol qilishadi. Baribir ularga to'g'risini aytasan. Undan ko'ra o'zimga to'g'risini aytib qo'ya qol. Nima bo'ldi? Urushdimi? Yo'q, oyi, hech kim meni urgani yo'q. Biz dadam bilan avtohalokatga uchradik. Nima? Avtohalokat? Yana qanaqa avtohalokat? Voy xudoyim, nega menga indamading? Boshqa hech qayeringda ishtima yo'qmi? Boshlaring og'rimayaptimi? Yo'q. Ko'ngling aynimayaptimi? Dadang tez yordam chaqirdilarmi o'sha yerga? Nega tez yordam chaqiradilar? Axir biz soppasamiz-ku. Ay, bolam, ey. Seni shu kuyga solib qo'yib, hattoki shifokorga ham obormadilarmi? Nega shifokorga oboradi? Hech qayerim sinmagan, yorilmagan-ku, shunchaki ko'kardi, xolos. Turchi. Aniq og'rimayapti, hech qayering. Menga qara, qayerda uchradilaring avtohalokatga? Nima bo'ldi o'zi? Men darsimni qilishim. Sarvar dedim.
Sarvar, to'xta. Nega bu haqda menga aytmadilar? Bolani shu kuyga solib qo'yib, hatto shifokorga ham ko'rsatmagan. Shu ham otami? Uff. Hoziroq shifokorga olib boraman. Yo, tinchlikmi? Keldingizmi? Siz qanaqa otasiz? Yo, nimaga avtohalokatga uchraganlaringni menga aytmadingiz? Salom yo'q. Ali yo'q. Baribir aytibdi-da. Aytadi-da. Og'zidan zo'rg'a sug'urib oldim. O'zingiz aytmaganingiz yetmaganda yana bolaga aytishni ham taqiqlabsiz. Seni mana shu ahvolga tushasan deb aytmagandik. O'zingcha har xil gaplar o'ylab topasan, siqilasan deb aytmagandik. Mashinada Sarvar bilan ketayotgan edik, Maftuna. Sal shoshib turdim. Mashinamni yo'l chekkasidagi betonga urib oldim. Sarvar yelkasi mashinani eshigiga tegdi. Mashinam bo'lsa sal pachoq bo'libdi. Mashinangiz bilan nima ishim bor? Bolani o'ldirib qo'yadibsiz-u. Maftuna, paşadan fil yasamagin. Salgini yelkasi ko'kargan xolos. Shunga shunchami? Ko'kargan? Qanaqa ko'kargan? Hamma joyi gematoma bo'lib yotibdi. Hattoki shifokorga ham bormabsiz. Ey, nega olib boraman? Nega olib boraman? Jiddiyroq bo'lganda tez yordam chaqirardim. Yoki olib borardim. Ya siz jiddiy yo jiddiy emasligini qayerdan bilasiz? Yo doktormisiz? Ya bo'ldi. Hamma narsa jonimga tegdi. Nima? To'xta. Nima joningga tegdi? Hamma narsa jonimga tegdi. Mana shu loqaytligingiz jonimga tegdi. Biz faqat siz bilan bitta uyda yashaymiz xolos. Aslida bir-birimizga begonamiz. To'g'ri aytasan. Bizda bir-birimizga nisbatan hurmatning, samimiyatning o'zi qolmagan. Sen ayolman deb bir gapdan qomaysan. Ha, men shunaqa yomonman. Nima qilasiz yomon xotin bilan yashab? Boring boshqa xotin topingda yashuring. Nimalar deyapsan? Shaytonga hay ber, Maftuna. Bolachi bola, bola nima bo'ladi? Alohida yashash, ajrashish nima ekanligini bilasanmi o'zi? Siz endi bolani o'ylaydigan bo'lib qoldingizmi? Qachondan beri? Bola men bilan yashaydi. Voy, Maftuna. Mayli, men nohaqdirman. Senga aytmadim. Lekin mana shu narsani deb oilani buzib bo'ladimi, Maftuna? Bilmayman, bilganingizni qiling. Mani tinch qo'y. Maftuna. Maftuna. Sen bilan hozir gaplashish foydasi yo'q. O'zingga kelib olgan. Keyin gaplashamiz. Sarvar? Nima bo'ldi, bolam? Nimaga bunaqa o'tiribsan? Biror joyi og'riyaptimi? Nima bo'ldi? Oyi, dadam qayerga ketdilar?
Dedeyim mi? Dedeyim... O yakınmasına ne yaptırma? Dedem bilen beni de buştuğunda. Sözge şu hafta halakette etmesiyim göre gidi. Sar ver, bana. Koy, ona kadar mı? Ne mi günü kadar yap sana? Senin bunun gibi mi alakın yok? Özü dediğim bilen... Ahir ki payetlerde muhman geliş almaya kaldık. Yok, hammasiga men aybdorman. Siz şu avtohalokat haqida sizga aytib berganim uchun dadam bilan urdingiz. Dadam xafa bo'lib ketib qoldi. Unaqa dema, Sarvar. Tushungin bolam. Hech narsani tushunishni xohlamayman. Uf. Sarvar. O'g'lim. Tushungin. Dadam bilan alohida yashasak to'g'ri bo'ladi. Hiçim doğru emasdi. Hamma dadasi bilan birga yashaydi. Nega biz dadamiz bilan yashamaymiz? Shu doğru yo'l bo'lsa, nega hamma birga yashaydi? Sarvar. O'g'lim, katta bo'lsang hammasini o'zing tushunib olasan. Hech narsani tushunishni xohlamayman. Sarvar. Kim? Noq, meni qiynama bolam. Dading seni dading bo'lib qolaveradi. Sen xohlagan payting dadam bilan ko'rishishing mumkin, xo'p? Faqat to'g'ri tushungin, xo'p bolam? Yo'q, men dadam bilan ketaman. Sarvar. Qarzdor bir masalasi bo'yicha degan. Qarz? Mhm. Ha. Siz yanglishgan ko'rinasiz. Biz hech qanaqa qarzimiz yo'q. 22-chi xonadan shumi? Mhm. Adashganim yo'q. Ha, lekin bizni hech qanaqa qarzimiz yo'q deyapman-ku. Nega bo'lmasa ekan? Siz sotib oldingiz va Dilfuzaga bankdan kredit olishga kafillik qilganmisiz? Ha? Mana bir necha oydan beri qarzlar to'lanayotgani yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin. Shartnomaga ko'ra qarzdorlik zimmasi sizga yuklatiladi. Lekin meni bundan xabarim yo'q. Birovzim anaqala jo'natmabsizlar-da azgina bir ogohlantirish. Jo'natganmiz. Juda ham ko'p jo'natganmiz. Mana bugun ham shaxsan o'zim sizga ogohlantirish xatini tashlab ketyapman. Agar bunaqa holat yana takrorlanadigan bo'lsa, biz boshqacha yo'lga o'tishimiz mumkin. Biz bir-birimizni tushundik. Salomat bo'l. Alo. Alo. Assalomu alaykum.
Agar mumkin bo'lsa, Dilfuzani chaqirib bera olasizmi? Nima? Bo'shab ketgan? Qachon? 2 oy bo'ldi. Ha, iloj bo'lsa yangi ish manzilini bera olasizmi? Xabaringiz yo'q? Mayli. Uzr kechirasiz. Xo'p, rahmat. Rahmat oyi, tinch. Nima bu? Eshiklar ochiq. O'zingiz yaxshimisiz? Ha? Yaxshi keldingizmi? Tinchlikmi? Tinchlik, oyijon, tinch. Ha, ilohim. Tinch, omalik hamisha xotirjamlik bo'lsin. Bolangga bosh bor, qo'shgan qo'shiq qaragan. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Men hozir. Yo'q, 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 o'tir, o'tirma. Choy poy qilardim. Yo'q, dedim-ku, keyin. Nima bo'ldi? Yaxshimisan o'zi? Sog'ligi yaxshimi? Yaxshi oyi, yaxshi. Xavotir olmang, tinchlik. Mazam yaxshi, hammasi joyida. Hech ham yaxshiga o'xshamayapti-da, a? Nima bo'ldi? Yana er-xotin urushib qoldinglarmi, a? Ay, tovay. Ko'p katta bo'lib qo'ysanglar ham bu odatingizlar sira ham qolmas ekanda, a? Qachongacha davom etadi bu, a? Toba. Odamlar yoshi o'tgan sari bir-biriga yaqinlashishi kerak. Sizlar bo'lsa aksincha bir-biringizdan uzoqlashib ketyapsizlarmi? Oyi, nimalar deyapsiz? Xuddi meni kuyovingizdan boshqa tashvishim yo'q deb gapiryapsiz. E? Bu nima deganing? Uying bo'lsa, joying bo'lsa, guldek farzanding bor. Xudoga shukr, boshingda ering bor. Yana senda qanaqa tashvish bo'lishi mumkin, a? Voy oyi. Ko'rmaysizmi? Yo joydan o'zimga tashvish orttirib o'tiribman. Ya dugonam Dilfuza kelib bankdan kredit olmoqchiman. O'shanga menga kafil bo'lasanmi desam, men ham xo'p debman. Mana endi u ishdan bo'shab ketibdi. 2-3 oydan beri qarzini to'lamayotgan ekan. Bankdan odam kelib endi qarzni siz to'laysiz deyapti. O'shanga nima qilishni bilmay boshim qotib o'tiribdi, oyi. Voy o'lay. Buni ering biladimi? Ha? Xabar bormi eringni? Qayerdan xabarlar bo'lsin? Ketib qolganlar-ku, oyi. Qayoqqa ketadi? Bilmasam. Qaynanamnikida bo'lsa kerak-da. Voy, seni esing bormi o'zi, a? Nima yana urushdingmi ering bilan, a? O'zingni o'ylamasang ham, bolangni o'ylasang bo'lmaydimi, a? Nega bolangni o'ylamaysan? Oyi, qachon qarsa yo'l joylardan o'zingga g'alva orttirib yurasan sen qiz. Oyi, qo'ying, hozir siz ham koyimang, o'z yuragimga hozir hech nima sig'mayapti, oyijon. Hozir anu Dilfuzani qarzini qanaqa qilib yopishni o'ylashim kerak. Hozir menga bankdan qarzimni to'lashim kerak, oyijon. Endi uni qayerdan topasan? Ha? Dilfuzani qayerdan topasan? Seni bob lab chuchirib laqlatib ketibdi-da. Muncha lallayasan, a? Qizim, muncha lallaymasang. Endi senga shuncha pulni kim beradi? A? Qayerdan olasan pulni? Bilmayman, oyijon, bilmayman. Bilmayman. Hozir bilmayman, ishtimani bilmayman. Hali ham bo'lsa, buni eringa aytishing kerak. Axir erkak kishi biror-bir yo'l yo'rg'ini topar, tanish bilishlari bordir. Qiziqsiz, oyi. Ha, urushgan odamimdan qanaqa pul so'rayman? Hay qizim, avvalan bor. Bo'yniga olmasliging kerak edi. Juda katta xato yo'l qo'yibsan-da o'zi. Bir og'iz eringdan so'ramaysan, a? Nega eringdan so'ramay turib kafillikni bo'yningga olasan, a? Qayerdan bilibman?
Mayli endi. Shunaqa bo'lsa ham baribir eringdan yordam so'ra. Boshqa choramiz yo'q. Men ham qarab turmayman. Nega o'tiribsan? Eringa qo'ng'iroq qil, ayt vaqtida. Qo'ng'iroq qil. Aleyküm assalam. Ha, tinchli mi? Chaqirib qopsan? Haligi. Sarvar tuzu mu? Telefonda ham ovozin g'alati eshitildi. Nima gap? Sarvar yaxshi mi? Ha, xavotir olmaysan. Sarvar yaxshi, yaxshi. Faqat Dadajon. Voy, mana asal o'g'lim. Aleyküm assalom. Sizni juda ham sog'indim. Men ham seni sog'indim. Qalaysan o'g'lim? Sardor. Endi ketmaysiz, ha? Bor, xonangga borib tura qol, dadang bilan gaplashib olaylik qol. Xo'sh, gapira qol. Nima bo'ldi o'zi? Pul kerak bo'lib qoldi. Pul? Xaliya. Nimaga? Surishtiravermang. Bera olasizmi yo'qmi, shuni gapiring. Xo'p, qancha pul kerak? 10 milloncha. Nima? 10 million? Maftona, shuncha pulni nima qilasan? Dilfuza degan o'rtog'imni tanishsan. O'sha bankdan kredit olmoqchiman. Kafil bo'lasanmi deganda men ham ishonib olib beribman. Mana endi to'lamasdan o'zi qochib ketibdi. Hozir 2-3 oylik to'lamagan pullari bor ekan, o'shani meni bo'ynimga qo'yib ketdi. Kecha bankdan odam keldi-da, banka sen to'lab bermasang, xullas musodara qilamiz dedi. Xullas degoning endi yo'q. Yo'q, ketib qopti. Ishxonasini bilasanmi? Bilaman, u ishxonasidan ham ketib qopti. Nega shu paytgacha men bilmayman shuncha qilgan ishingni? Nega o'z boshimcha ish qilasan? Men ham qayerdan bilay, to'laydi deb o'ylabman-da. Mayli bo'pti, ko'p siqilaverma. Ertaga bankka birga borib, o'sha 10 million so'mni to'lab kelamiz. Bo'pti. Men ketdim. Keldim, oyijon keldim. Yaxshi o'tiribsiz? Charchamadingizmi? Nima bo'ldi? To'ladingmi? To'ladi, oyijon, to'ladi. Hammasini birdaniga to'ladingmi? Xudoga shukr, to'ladi. Sardor aka baraka topsinlar, to'latib qo'ydilar. Ana ko'rdingmi qizim? Men senga bekorga aytganim yo'q-da. Eringda yaxshi odam yo'q deb. Qizim, xafa bo'lmagin-u, o'zi yomon ayol emassan. Lekin eringa qanaqa muomala qilishni bilmaysan-da. Shu ishdan kirib kelganda, ko'chadan kelgan shirin so'z bilan chiroyli muomala qilib kutib olsang, Sardorjondan yaxshi odam bo'lmaydi. Balkim oyijon, balkim siz haqdirsiz. Ha. Ha, Sarvar ko'rinmaydi, maktabdan keldimi? Voy, Sarvar. Sizlar bilan birga emasmi-da? Men uni maktabdan nari olib ketgansan deb o'tiribman. Ha, oyi, shu paytda maktab qoptimi? O'zim ham hayron bo'layotdim. Nega bular yo'q deb? Sizlar bilan birga deyapman, qizim. Yo'q, qo'ng'iroq ham qilmadim, oyi. Umuman kelmadi. Yo'q. Kelgani yo'q. O'rtoq-o'rtog'inikiga kelmadimi-ki? Qo'ng'iroq ham qilmadim, oyi. Umuman kelmadi. Yo'q. Bo'lmasa, qayerda yurib, qaytib. Qo'liga telefon qil, o'lingni o'ziga. Toy nimaga kelmaydi? Qatta qoladi. Shu paytgacha oyi. Soat 1 da tugash kerak edi u darsi. Oyi, qatta bo'lishi mumkin. Ali birorta o'rtog'iniga kirib ketmaganmikin, ha? Bilmasam oyi. Bo'ldi. Nega senga qo'ng'iroq qilaman, oyi? Yo'q, to'xtay.
o'zingni bos. Bu oyi shu yerda kutib o'tiraveramizmi? To'xta. Eringga qo'ng'iroq qil. Nima bo'lganda ham bolangni otasi. Bitta bolani ham eplolmabsan, demaydimi oyi? Demaydi. Demaydi. Eringni o'ziga qo'ng'iroq qil. Axir otasi-ku. Mani o'rtog'inikini qarab kelaman. Ha, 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 to'xta. Qani. Sarvar, ay o'zim o'rgilay bolam. Sarvar, qayerlarda yursam bolam?